Voy, parat oxiri chiqsiz-da. Bo'tqa. Chiqishim bilan zerikib ketdim u. Yuring PlayStationga olib boraman. Yurchi. Ничего не получилось. Qaror, yutdimmi? Vashib fotakan. Bo'tqa. Men qamoqqa kirib pechinni PS2 o'rnish bordi xolos. Uni FIFA 25 chiqibdi. Qo'lim chiqib ketgan, tushundingmi? O'cha. Okalar nima baqirchaqdir? Opaga kelashiga aralashmay turing. Qanaqa opa? Lyudmila. Qanaqa Ludmila? Sengidan gulganchi ham o'raman. Biroq men buni tanidim, bu xos trendlar. Yonida bug'doy sochgan. Qalbi ozor chekkan it. It bozordamizda biz. Akalar aytadiganingiz siz ismingiz nima? Ukam, bu mahalla meni atrofimga qurilgan-u. Meni ismim Martin Shkirte. Zerikarli, undan ko'ra tatuirovkasi bor, qurt qo'ying. Ukam, hozir qo'ygan to'kivaraman baqaga. Chiya bo'ri it degan laqablarni yig'ishtir. Oldingi bolalarda ismi mujikcha bo'lgan. Qudrat, Jasur, Bolta, Martin degan ismlar qo'ygan. Tushundingmi? Yoshlar tarbiyasini buzmagan. Yoshlar mujik bo'lib katta bo'lish kerak. Bo'lsam uni bo'sh turgan qo'lingga miyeni ushatib qo'yaman. Tushundingmi? Voy aka, sizga problema kelami? Hozir o'rtog'imni chaqiraman. Kim o'rtog'i? Uydan haydalgan kaltakisi. O'zi bugun chiqdim, yana kirar ekan.